assalomu alaykum qadrli muxlislar agar katta portlash teoriyasi rost bo'lsa unda borliqni va unda paydo bo'lgan hayotni katta bir omadli tasodif deb hisoblash mumkin xuddi evolyutsiya va tabiiy tanlanish kabi hattoki yer yuzida tug'ilgan har bir insonni xuddi shunday omadli tasodifning natijasi deb ham atasa bo'ladi ushbu videoda biz dunyoni yaxshi tomonga o'zgartirgan yettita tasodifiy -tə ixtirolarni tanlab oldik birinchi tasodif penitsilin 1928 ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yilda shotlandiyalik kelib chiqishga ega bo'lgan shifokor aleksandr fleming o'zining laboratoriyasida gripp virusini o'rganayotib bakteriyalardan biri zamburug' bilan zararlanganini aniqladi ko'pchilik olimlar zararlangan materialni tashlab yuborgan bo'lardi lekin fleming unday qilmadi yaxshiroq tomosha qilganda zamburug' atrofida toza aylanani ko'rdi bu uning stofilokka qarshi taksinlar ta'sir ko'rsatishi edi Fleming penisilium mug'alini ajratib oldi va uning asosida yaratilgan dorini penitsilin deb atadi natijada o'z ixtirosi uchun u nobel mukofotiga sazovor bo'ldi ikkinchi tasodif zanglamas po'lat po'lat quyish zavodida 12 yil ish o'rgangan Garry briarli o'zining 30 yoshlarida kimyo sanoat sohasidagi ekspert va yetakchi olim hisoblangan 1912 yilda po'lat qotishma tarkibini ishlab chiqqan bu miltiq ichida ishqalanishga qarshilik qila oladigan temir va boshqa materiallar qorishmasi eksperiment davomida priyarli qorishmalardan biri hali ham yaltiroq va yorqinligini saqlab qolganini ko'rdi boshqa qorishmalar esa zanglab ketgan edi uning tarkibini analiz qilib u zanglamaydigan po'latning formulasini aniqladi Priyarli o'z boshliqlariga oshxona anjomlarini yaratilgan yangi qorishmadan ishlab chiqishni taklif qilgan lekin uni rad etishgan chunki bu qimmatga tushar edi lekin oxir oqibat ixtirochi yigirmanchi asrning eng muhim materiallaridan birini yaratgani tan olindi uchinchi tasodif o'lik dengiz bitiklari bir ming to'qqiz yuz qirq yettinchi yilda ikki bedium cho'poni o'lik dengiz yaqinida kumran tepaliklaridan echkilarni olib o'tayotgan bo'lgan podadan chiqib ketgan hayvonlar orqasidan quvib borgan bir cho'pon tepalikning chuqur g'origa yiqilib tushishiga oz qoladi u yerga ehtiyotkorlik bilan tushib loydan yasalgan germetik ko'zalarni topadi ko'zalar ichida papirus qog'ozlari bo'ladi keyinchalik qorayib ketgan papirus qog'ozlarini bedionlar bir necha dollarga ierusalimga antikvar yig'uvchilarga sotib yuborishadi yevropa universiteti tarixchi olimlari sotib olgan papirus varaqlarini o'rganib chiqishganda matnlar bibliyaning eng birinchi bitiklari ekanligi aniqlandi kurmanga qaytib kelgan arxeologlar bu beduin olimlari xuddi shunday g'orlardan yana o'ntasini topishgan u yerda bibliya matnining ma'lum bo'lgan eng birinchi nashrlari yuzlab bitiklar va irvit armey yunon tilida yozilgan fragmentlari topilgan qimmatbaho papiruslar g'orlarga ikki ming yil avval berkitilgan to'rtinchi tasodif yopishqoq bir vaqtlar shvetsariyalik injener jorj de mestral kuchugi bilan epil tog'lari etagida aylanib yurgan uyga qaytayotib kuchukning yungi tikanak o'tli bur bilan qoplanganini ko'rdi qiziquvchan de mestral kuchuk yungiga yopishib qolgan o'tni nega bunchalik mustahkamligini bilish uchun mikroskop ostida sinchkovlik bilan o'rganib chiqdi buning sababi yungli yuzaga darhol yopishib qoladigan mayda ilgaklardan ekanligini aniqladi sohasi bo'yicha injener elektrik bo'lgan modelyer emas mastri keyingi 8 yilni o'zining tasodifiy ixtirosi asosida kiyiladigan kiyimlarni tadqiq qilish va ishlab chiqish bilan shug'ullangan uning birinchi prototipi paxtadan keyinchalik esa neyronlardan ishlab chiqildi ixtiro 1959 ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilda nyu yorkdagi modalar ko'rgazmasida birinchi debyutini amalga oshirdi shundan beri dunyoda juda katta talabga sazovor bo'ldi shu jumladan nasada ham beshinchi tasodif eskimo yog'ochchadagi muzqaymoq shunday oddiy tuyuladiki xuddi uni yosh bola ham o'ylab topa oladiganday aslida ham shunday bo'lgan bir ming to'qqiz yuz beshinchi yilning qishida o'n bir yoshlik frenk epperson kechqurun ostonada cho'pcha solingan mevali gazirovkani unutib qoldiradi ertasi kuni ertalab bolakay stakandan dunyodagi birinchi eskimoni chiqarib oldi epperson o'zining tasodifiy ixtirosini o'n sakkiz yil o'tibgina sotishni boshladi odamlarga frenkning yangi mevali shirinligi juda yoqdi va u hattoki o'zining rieltorlik ishini tashlab butun dunyodagi mashhur bo'lgan shirinlik sotish bilan shug'ullandi 6-tasodif rentgen nurlari 1895 yil vilgelm konrad rentgen kam tanilgan nemis fizigi katod nurlarini tadqiq qilgan u kunlarda hech kim elektronlar va nurlanish haqida hech nima bilmagan rentgen vakuum trubalari orasidan yuqori kuchlanischli tok o'tkazadi lekin truba qora karton bilan yopilganiga qaramay ko'rinmas nurlar baribir karton orasidan chiqa boshlaydi va bir necha metr uzoqlikda turgan sezuvchan ekranga ta'sir ko'rsatadi keyinchalik rentgen ajoyib nurlar fotoplastinkalarda ham qolishi mumkinligini aniqladi tadqiqot sifatida o'z xotinining qo'lini tekshirib ko'radi olim uning suyaklarini suratini oladi nurlar teri va mushaklar orasidan oson o'tadi lekin suyak to'qimalari va metal bilan bloklanadi o'sha paytda birinchi marta odamzod inson ichini skalpelsiz ko'ra oladi rentgen esa fizika bo'yicha birinchi nobel mukofotini 1901 yilda oladi 7 tasodif piva hech kim pivani kim ixtiro qilganini bilmaydi odamlar donlarni qayta ishlashni 10 ming yil avval mesopotamiyada boshlagan boshida non mahsulotlari qattiq va tekis bo'lmagan lekin ba'zida donlar xol bo'lardi bunda tabiiy droiga oziqa bo'lib o'zidan spirt chiqaradi qaysidir vaqtda novvoylar fermentlangan donlardan eng yaxshi nonlar pishirishiga e'tibor qaratishgan bir necha tadbirkor biroz jinniroq odamlar fermentatsiya jarayonida hosil bo'lgan ajoyib ko'pikni tatib ko'rgan o'zlari uchun pivani ixtiro qilishgan ba'zi antropologlar va arxeologlar non emas aynan piva qishloq xo'jaliklari paydo bo'lishiga sabab bo'lgan deb hisoblashadi non esa pivani mazaloroq qilish jarayonida hosil bo'ladigan qulay teskari mahsulot bo'lgan qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling